Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz qadrdonlar, kanalimiz a'zolari barcha-barchaga yaxshi kayfiyat va har bir kuningiz sermazmun va barakotli o'tishini Allohdan tilagan holda bugungi video roligimizni barcha Koreyadagi yurtdoshlarimiz hamda Janubiy Koreyaga kelishdan avval bilishi muhim va kerakli bo'lgan ma'lumotlar haqida ulashamiz. Ya'ni chet elliklar uchun mo'ljallangan elektron hukumat portali, chet elliklar umumiy ma'lumot olish haqidagi markaz, ya'ni kodsiz chiqadigan qo'ng'iroq, telefon raqamlari, jamiyat birlashuv axborot tarmog'i haqida gaplashamiz. Bunday bo'lsa, boshladik. Demak, koreys, ingliz, yapon, xitoy kabi 4 ta tilda yuritiladigan Hi Korea web sahifasi orqali viza muddatini uzaytirishga ruxsat olish, yashash joyini o'zgartirish haqida xabar, chet ellik talabalar statusi bo'yicha o'zgartirishlar haqidagi xabar berish, immigration xizmat ofisi qabuliga yozilish kabi chet elliklarning Koreyada yashash bo'yicha masalalarga onlayn murojaat qilish mumkin bo'lgan veb-sayt hisoblanadi. Ushbu veb sahifasiga kirish uchun www.hikorea.go.kr ga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Demak, chet elliklarni umumiy ma'lumot olish markazi qisqagina 1345 kodsiz chiqasiz, 1345 raqamiga qo'ng'iroq qilib, Koreyadagi chet elliklarning mamlakatda yashashga ko'nikishga zarur maslahat va ma'lumotlarni taqdim etuvchi ko'p tillik xizmatlar byurosi hisoblanadi. Demak, koreys tili bilan birga 20 ta tilda telefonda maslahat olishingiz mumkin. Aynan shu nomerga qo'ng'iroq qilib. Foydalanish vaqti dushanbadan jumaga qadar soat 9:00 dan 22:00 gacha. 18:00 dan so'ng esa koreys, ingliz, xitoy tillarida ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, yana bir bor takrorlayman. Internet sahifasi www.hikorea.go.kr. Endi esa jamiyat birlashuvi axborot tarmog'i, ya'ni socinet.go.kr veb sahifasi haqida gaplashamiz. Ijtimoiy birlik dasturi, xalqaro nikoh bo'yicha ma'lumot berish dasturi, nikoh immigrantlariga ilk moslashishda yordam dasturiga kirish haqida batafsil ma'lumotlar beriladigan veb sayt hisoblanadi. Demak, ushbu veb sahifa orqali xohlagan ta'lim dasturida bevosita qatnashishga ariza berishingiz mumkin bo'ladi. Veb sahifasini takrorlayman: www.socinet.go.kr. A'zo bo'lish uchun esa sizlarga keyingi dasturlarimizda ma'lumot berib boraman. Xullas, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarim shulardan iborat edi. Marhamat, qo'ng'iroq qiling. Saytiga kirib tanishib chiqing. Xullas, ushbu ma'lumotlar barcha-barchamiz uchun muhim va kerakliligi sababli sizlarga video rolik tarzida taqdim etdim. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashaman. Bizni kuzatishda davom eting. Ushbu video roligimiz tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Assalomu alaykum.